assalomu alaykum har kunlik masala darslarimizni o'n yettinchi kuni sakson birinchi masala odamlarda sochlarning qora rangi mallalik ustidan sepkillilik esa sepkilsizlik ustidan dominantlik qiladi qora sochli sepkilsiz ayol malla sochli sepkilli yigitga turmushga chiqdi va ikkita farzand dunyoga keldi farzandlarning biri qora sochli sepkilli ikkinchisi esa malla sochli sepkilli demak ota onanig genotipini aniqlashimiz kerak bo'ladi avvalambor biz belgilarni qanday holatda ya'ni allellarni dominant va resessiv genlar ta'sirini yuzaga chiqishini aniqlashtirib olamiz demak bizda bu yerda ikki juft alternativ belgilar haqida ma'lumot aytilmoqda birinchisi qoralik mallalik ustidan dominantlik qiladi deyilmoqda demak qora sochli dominant malla sochli esa resessiv holatda tsiklanadi sepkellilik esa dominant sepkilsizlik esa resessiv holatda irsiylanadi ana endi bizdan so'ralayotgan narsa qora sochli sepkilli ayol demak ayolning genotipi ya'ni fenotipi qora sochli ikkinchi gen bizda hozircha noma'lum va sepkilsiz sepkilsiz bo'lsa albatta unda resessiv b genlar bo'ladi erkakning fenotipiga to'xtaladigan bo'lsak erkak esa malla sochli va sepkilli ekan malla sochli resessiv a genlar bilan va sepkillilik esa dominant genla bilan ifoda etiladi biz javoblarda mana shunaqa variantlarni qidirishimiz kerak bo'ladi avvalambor chatishtirib ko'rishdan oldin agar javoblarga e'tibor beradigan bo'lsak a javob ayolga va erkakka to'g'ri keladi b javobda erkakning genotipi tasvirlangan lekin ayolga to'g'ri kelmaydi yoki s javobga e'tibor beradigan bo'lsak ham bu yerda erkakka holat to'g'ri keladi lekin ayolning genotipi esa to'g'ri ko'rsatilmagan d javobda esa umuman ayol va o'tib ham mos kelmaydi demak o'z uz o'zidan aniq bo'ldiki bizda to'g'ri javob a variant bo'ladi agar farzandlarga to'xtaladigan bo'lsak mana farzandlar qora sochli va sepkelli ikkinchisi esa malla sochli sepkelli ekan bu yerda agarda tahlil qiladigan bo'lsak dominant agen onadan keladi bu yoqda esa resessiv agen otadan kelgan bo'ladi va bu yerda dominant begin otadan keladi resessiv agen esa resessiv bgen esa onadan keladi demak va oxirgi farzandda esa bu yerda resessiv agenni biri otasidan ikkinchisi esa onadan kelgan bo'ladi dominant bgen otadan kelsa onadan resessiv begin keladi demak bizda mana shu javob to'g'ri keladi navbatdagi sakson ikkinchi masala g'o'zada poyaning uzun bo'lishi kalta bo'lish ustidan to'liq dominantlik qiladi so, tolalarning esa malla rangi oq rang ustidan dominantlik qiladi va tolaning navot rangda bo'lishiga oraliq xarakterga ega bo'ladi demak bu yerda tolaning uzun bo'lishi va kalta bo'lishi haqida ma'lumot aytilmoqda tolaning uzun bo'lishi dominant belgi hisoblansa kalta tola esa bu resessiv belgi hisoblanadi va tola ranglari esa chala dominant holatda silanadi shuning uchun biz to'liq yozib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni genotiplarini ya'ni dominant gamma dominant getro va ressiv gamma igotalari dominant gama zigotalar, -zigotalar tolani malla rangiga olib kelsa resessiv genlar esa tolani oq rangli bo'lishini yuzaga chiqaradi oraliq ya'ni getrozigota genlar esa novod rangli tolalarni fenotipda namoyon qiladi ana endi masala shartiga e'tibor bering degetrozigota g'o'zalar o'zaro chatishdi ya'ni a gini va b gini bo'yicha getrozigotali g'o'zalarni o'zaro chatishtiramiz bu yerda uzun poyali va malla tolali va uzun poyali oq tolali g'o'zalarning ginotpik guruhlarini aniqlang deyilmoqda hozir bu yerda o'n olta farzand tug'iladi o'n oltita farzand to'qqiz xil ginotaga ega bo'ladi barchasini yozib turib hisoblab topsak ham bo'ladi yoki o'zimizga kerakli bo'lganlari bo'yicha hisob kitob olib borsak ham bo'ladi usuldan foydalanamiz birinchi a genlarning o'zini alohida chatishtirib olamiz demak bitta dominant goma ikkita dominant getrazigota va bitta resissiv gomazigota belgilar yuzaga chiqsa ana endi b genlarni chatishtirganimizda esa bitta dominant gamma zigota ikkita dominant getra zigota va bitta resissiv gomozigota bo'ladi bizda faqatgina masalada shartida so'ralgan organizmlarni o'zini topsak ham bo'ladi masala shartida aytilmoqdaki uzun poyali malla Uzun poyali bo'lishi uchun dominant a gen bo'lishi kerak malla bo'lishi uchun esa dominant gamazigota b bo'lish kerak dominant a genlar uzum poyalilikni dominant gamazigota b genlar esa tolani yuzaga chiqaradi bunday organizmlar nechta genotipga ega bo'ladi ana endi aniqlashning eng oson usuli agarda biz bu yerda uzun poyalikni yuzaga chiqaradigan genlarga e'tibor bersak ular ikki xil genotipga ega ekan demak a genlarimiz ikki xil genotipni yuzaga chiqaradi b genimiz esa ya'ni dominant gomozigota b bə genimiz bitta genotipiksinni yuzaga chiqaradi shunda ikkalasini ko'paytirsak ikkita genotipik sinib hosil bo'ladi agarda to'liqroq yozadigan bo'lsak ular quyidagicha bo'ladi bu birinchi sinf bitta chiqadi va keyingi sinf heterozigota a va dominant gamozigota b organizmlardan ikkita hosil bo'ladi umuman olganda uzun poyali malla tolali o'simliklar ikki xil ginotipli bo'ladi ana endi keyingi holatga e'tibor qarating bu yerda uzun poyali va oq tolalilik aytilmoqda demak uzun poyali bo'lish bu dominant gamozigota E, dominant a genlar bilan bog'liq bo'lsa kalta poyalilik esa resissiv gomozigota b genlar bilan bog'liq bo'ladi bu yerda ham xuddi yuqoridagi holatga o'xshab ke, ketadi ya'ni dominant bu yerda dominant a genlarimiz ikki xil genotipni yuzaga chiqaradi resessiv b genlarimiz bitta genotipni yuzaga chiqaradi va ikkita genotiik sinf hosil bo'ladi to'liqroq qilib yozadigan bo'lsak ularning birinchisi dominant gamozigota a va resissiv gama yigota b bitta chiqsa keyingisi dominant heterozigota a va resessiv gamo zigota bdan ikkita chiqadi demak bu yerda ikkita holatda ham gi sinflar soni ikkitadan bo'ladi to'g'ri javob C variant. 83 uchinchi masala qora maymunjonning glulkosachasining normal bo'lishi chala dominant gen bilan Barg barksimon shakli esa resessiv gen bilan ifoda etiladi heterozigotalar esa kosachasi o'rtacha bo'ladi belgilarni avvalambor yozib olaylik demak maymunjonning normal bo'lishi ya'ni gulkosacha shakli normal bo'lishi bu sala dominant gen bo'lganligi uchun demak dominant gamozigota holatda normal bo'ladi va genning resessiv alleli esa barksimon holatni yuzaga chiqaradi ya'ni resessiv allel mana bu bu barksimon holatga ke, olib keladi keyingi holat bu getrozigotalar getrozigotalar esa kosachaning o'rtacha shaklda bo'lishiga sababchi bo'ladi ana endi keyingi bg ya'ni poyaning tukli bo'lishi tuksizlik ustidan dominantlik qiladi va bu to'liq dominant holat isiylanar ekan demak dominant genlar b genlar tukli bo'lishga olib kelsa reessi b genlar esa qoyaning tuksiz bo'lishiga olib keladi bu belgilar mustaqil ya'ni birikmagan holatda siklanadi mendelning uchinchi qonuniga binoan ikkala belgi bo'yicha heterozigot organizmlar o'zaro chatishtirildi ya'ni a genlari bo'yicha heterozigota va b genlari bo'yicha heterozigot organizmlar chatishtirilgan va uch yuz yigirmata o'simlik olindi masala shartida so'ralmoqdaki uch yuz yigirmata gulkosachasi normal o'simliklar olindi gulkosachasi o'rtacha tukli o'simliklarni aniqlang avvalambor a alohida chatishtirib olamiz ya'ni penitsiz usulda ishlaymiz har doimgidek bitta dominant gomazigota ikkita dominant getrazigota va bitta resessiv organizm hosil bo'lsa va keyingi holatda bu b genlarni chatishtiramiz bitta dominant gama ikkita dominant getrazigota va bitta resessiv gomogoa organizm hosil bo'ladi bizda bu uch yuz yigirmata organizm bu umumiy avlodlar soni emas bu faqatgina gulkosachasi normal o'simliklarga tegishli bo'ladi gulkosacha gulkosachasi normal bo'lishi bu o'simliklarning to'rtdan birini tashkil qiladi nega bunday ma'lumotni aytyapmiz chunki umumiy agenlarimiz to'rt xil genotipga ega bo'ladi shu to'rtta genotipik sinflar orasidan ya'ni uch xil ya'ni to'rtta organizm uch xil sinfli bo'ladi mana shu sinflarning orasidan bitta sinf ya'ni to'rttadan bittasi bu gulkosachaning normal bo'lishiga olib keladi endi proporsiya qilib olsak bo'ladi oddiygina proporsiya umumiy to'rtta organizmni ichidan bittasida glkosachasi normal bo'ladi agar uch yuz yigirmata o'simlik glkosachasi normal bo'lsa umumiy nechta o'simlik olingan deb proporsiya tuzib olamiz ya'ni uch yuz yigirmani to'rtga ko'paytiramiz bir <laughs> ming ikki yuz sakson bo'ladi mana bu umumiy olinishi mumkin bo'lgan o'simliklar endi masala shartiga binoan biz o'rtacha <laughs> tukli o'simliklarni aniqlaymiz o'simliklar <laughs> o'rtacha <laughs> bo'lishi uchun ularda getrazigota agen bo'lishi kerak bo'ladi getrazigota agen va tukli bo'lish uchun esa demak bizda dominant bgen bo'lishi kerak bo'ladi bunday organizmda nechta vujudga keladi demak buni qanday aniqlaymiz bu yerda getrozigotalar umumiy ikkita bo'lganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni getrozigota a genlar va dominant b genlarimiz esa umumiy uchta ya'ni bitta dominant gamozigota va ikkita dominant getrozigota ya'ni uchta shunda uchga ikkini ko'paytiramiz olti bo'ladi ya'ni oltita o'rtacha tukli o'simlik olinadi o'n oltita o'simlikning ichida de. demak bizda de, o'n oltita o'simlik ichidan oltitasi tukli o'rtacha bo'ladi glukozachasi umumiy o'simliklar soni esa bir ming ikki yuz saksont edi bir ming ikki yuz saksontani ichidan esa nechtasi deymiz bir ming ikki yuz saksonni oltiga ko'paytiramiz keyin esa chiqqan sonni biz o'n oltiga bo'lamiz javob to'rt yuz sakson chiqadi demak to'g'ri javob b variant bu yerda o'n oltita organizm dunyoga kelishini qayerdan bildik ya'ni ikkita organizmda ham a va b genlariga heterozigota bo'lgani uchun to'rttadan gameta hosil bo'ladi va bizda gametalar sonini ko'paytirganimizda umumiy tug'ilishi mumkin bo'lgan avlodlar sonini beradi navbatdagi sakson to'rtinchi masala tovuqlarda patli bo'lishi bu dominant b gen bilan patsizlik esa reisi b gen bilan siylanadi no'xotsimon toj esa dominant b gen bilan va oddiy tojda to bilan isiylanadi chatishtirishda uchta to'rtta organizm olingan bular a va b xo'rozlar s va d tovuqlar ularning barchasi oyoqlari patli va no'xotsimon tojli bo'ladi ya'ni keling to'rtta organizmni belgilab olamiz quyidagi tartibda demak birinchisi a xo'roz b tovuq b, b ham xo'roz s tovuq va d tovuq bo'ladi masala shartida aytilmoqdaki barchasi patli demak dominant b ginga ega bo'ladi va barchasi nuxotsimon tojli dominant p ginga ega bo'ladi biz barchasini fenotipini mana shunday ko'rinishda belgilash kiritib olamiz hozircha bizda ikkinchi genlari barcha holatlarda noma'lum endi aytilmoqdaki a xo'roz ikkala tovoq bilan ham chatishtirilganda ya'ni a xo'rozni biz s si, va d tovuqlar bilan ham chatishtirganimizda no'xot somon tojli va patli jo'jalar olindi demak oyog'i patli bo'lishi uchun dominant b gen bo'lishi kerak va no'xot somon bo'lishi uchun dominant p gen bo'lishi kerak ikkala chatishtirish kuzatilgan holatda ham mana shunday bo'lgan ana endi b tovuq b xo'rozni s va d tovuqlar bilan chatishtirganimizda holat <haled>, biroz boshqacha bo'lganligini ko'ramiz birinchisi b xo'rozni s so tog' bilan chachishtirsak no'xatsimon patli va patsiz jo'jalar olindi demak bu yerda de, patli no'xatsimon va patsiz demak bo'ladi patsiz no'xatsimon jo'jalar olindi keyingi holatda ya'ni t tovoq bilan chachishtirganimizda esa no'xatsimon va oddiy tojli va patli jo'jalar olindi demak patli noxotsimon va patli oddiy jo'jalar olindi ana endi tahlil qiladigan bo'lsak bu yerdagi b va s chatishtirish holatida b va s chatishtirish holatida ikkita b genini ko'ryapmiz demak bu b bgenlarning biri b xo'rozdan ikkinchisi esa s tovuqdan kelgan keyingi holatlarda biz ya'ni b va b xo'roz va d tovuqlarni chatishtirganimizda ikkita resessiv ikkitagen ko'ryapmiz bularning bittasi b xo'rozdan ikkinchisi esa d tovuqdan kelgan bo'ladi bizda faqat mana shunday organizmlar olindi deyilyapti endi keyingi genlarimizni qanday to'ldiramiz keyingi genlar dominant holatdagi genlar bilan to'ldiramiz agarda biz masalan deylik s tovuqqa resss p genni qo'ysak s tovuq bilan b xo'raz chatchishgand res p genlar hosil bo'lyapti to'g'rimi lekin bizda esa masalada b va s xo'roz va tovuqlarning chatishdan hech qachon oddiy tojliklar ya'ni tauqa, oddi Demek, s -s p g ega bo'lgan oddiy oddiytojliklar olinmagan demak bu yerda resessi p gen bo'lishi mumkin emas ya'ni bu yerda s tovuqda albatta dominant p gen bo'lishi kerak keyingi holat d xo'rozda <laughs> ham xuddi shunaqa d tovuqda ham xuddi shunaqa agarda biz bu yerga b bi qo'ysak bu rb b gen b xo'roz bilan chatishganda demak oyog'i patlikka olib keladi lekin b bilan dlarning tog xo'rozlari chatishda faqatgina patli jo'jalar olingan shuning uchun biz bu yerdagi holatni ham dominant b gen bilan to'ldiramiz va tepadagi a xo'rozimizda esa faqatgina dominant genlar bo'ladi agarda resei b genlar bo'lsa bizda boshqa fenotipik sinflar ham paydo bo'lar edi demak biz, de biz aniqlashtirib oldik bizda masala shartida so'ralyapti a b s va xo'rozlar va s va d tovuqlar sormoqda demak birinchi organizm bu a o'rozga to'g'ri keladi ikkinchi organizm d tovuqqa to'g'ri keladi uchinchi organizm b xo'rozga to'g'ri keladi va yettinchi organizm esa bu bizda s si, tovuqqa to'g'ri keladi to'g'ri javob d variant bo'ladi sakson beshinchi masala xuddi yuqoridagi masalamizga o'xshab ketadi itlardagi yungning uzun bo'lishi tananing qora bo'lishi dominant bo'lsa kalta bo'lishi va jigarrang bo'lish ustidan dominantlik qiladi xuddi bu yerda ham barcha a va b erkak itlar s va d urg'ochlar uzun yungli qora itlar bo'lgan xuddi Bu, yuqoridagidek qilib belgilash kiritib olamiz a b s d organizmlar mavjud bularning barchasida demak uzun yungli va qora itlar bo'lmoqda ya'ni dominant a va dominant b genga ega organizmlar bo'ladi endi masala shartida aytilmoqdaki s urg'ochi a va b erkaklar bilan chatishganda avlodlarda faqat uzun yungli qora kuchuklar olandi. demak s urg'ochini biz a va b erkaklar bilan chatishtirganimizda avlodlarda faqatgina uzun yungli qora rangli itlar hosil bo'lgan ana endi keyingi holat d urg'ochini esa a va b erkaklar bilan chatishtirganda boshqacha holatlar kuzatilmoqda bizda masalamizning javobi mana shu yerdan kelib chiqadi agarda biz d urg'ochini a erkak it bilan chatishtirsak avlodlarda uzun yungli qora va jigarranglilar olindi uzun yungli qora va uzun rungli jigarrangli organizmlar olindi keyingi holatda d va b itlarni chatishtirganimizda uzun yungli va kalta yungli qora itlar uzun yungli demak qora va kalta yungli qora itlar kuchuklar olingan demak xuddi yuqoridagidek bu yerdagi d urg'ochi va a erkakning chatishuvida hosil bo'ladigan organizmda biz ikkita b genga ega bo'lgan ya'ni urangi jigarrang bo'lganni ko'rishimiz mumkin bu yerda demak urg'ochi organizmda ham resessiv b gen bo'lishi kerak va erkak organizmda ham resessiv b gen bo'lishi kerak bo'ladi endi d urg'ochi va b erkakning chatishuvida esa biz resessiv a ko'rishimiz mumkin demak d urg'ochida ham va b erkakda ham resessiv a bo'ladi qolgan genlar esa dominant genlar bo'ladi agar resessiv genlar bo'lsa boshqa fnotpik belgilar ham namoyon bo'lishi mumkin bizda esa unday holat kuzatilmagan demak bizda birinchi organizm bu s -e urg'ochiga to'g'ri keladi ikkinchi organizm d -e urg'ochiga to'g'ri keladi va oltinchi organizm bu b erkakka to'g'ri keladi va oxirgisi 9-chi organizm esa bu a erkakka to'g'ri keladi to'g'ri javob a variant e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday ajoyib masala yechimlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling agarda video darslarimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa albatta izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring va do'stlaringizga ulashing